Janubiy Afrika yirtqich hayvonlarga boy mamlakat hisoblanadi. Iqtisodiyoti oqsoq mazkur mamlakatda yaqinda sayyohlar uchun yangi bir ko'ngilochar. Aniqrog'i hayot uchun xavfli sayohat turi kashf etildi. Ushbu sayohat turi chiyabo'rilar bilan bir tun deya nomlanib, unda turistlar kech tushgandan keyin eng yoqimsiz va ulaksaxur yirtqichlardan biri chiyabo'rilarga qo'llarida ovqat berishadi. Uni yerli xalq vakillaridan bo'lgan keksa bir chol o'ylab topgan. U oldin tayoq yordamida, keyin qo'lida, undan ham keyin esa og'zida yirtqichlarga ovqat beradi. Bugungi kungacha noxush holat ro'y bermagan, ammo sodir bo'lishi aniq degan fikr bildirishyapti mutaxassislar. Negaki hayvonlarning mazkur turini keyingi harakatini oldindan taxmin qilishning iloji yo'q. Umuman olganda bu isbotlangan faktdir. Yirtqich baribir yirtqichligini qiladi.